Allahu akbar, Allahu akbar. Lekin o'sha ozon aytishni hammaga joiz desak, u joiz insonda topilishligi kerak bo'lgan shart sharoit. Topilishligi kerak bo'lgan nimalar? Sifatlar. Nima? Birinchi, azon va iqomat aytuvchi musulmon bo'lishi kerak. Kofir biriga borib aytkizmaymiz. Azon va iqomat aytuvchi oqil bo'lish kerak. Majnunga borib aytkizmaymiz. Azon va iqomat aytuvchi erkak kishi bo'lish kerak. Men bu otini aytib qo'ya qolsam, bular ham ilmligi deb ayollarga aytkizmaymiz. Chunki ayollarning sunnatidan emas, azonni aytish sunnatidan emas, ayollar aytadi degan. U bizi dinimizdan emas. Endi o'tganda aytganmiz, aytib qo'ygan bo'lsa namozga joiz dedik. Ammo aynan quloqqa, chaqaloqning quloqiga azon aytishda ayol kishi bo'lmasa kerak. Azon va iqomat arab tilida aytilish kerak. Ana bu yerda demak, boyagi o'zbekchamiz bo'lmaydi. Albatta arab tilida bo'ladi. Azon va iqomat lafzi jumlalarining tartibi va ketma-ketligiga rioya qilinadi. Endi bu chaqaloqning quloqi yub bo'laveradi deb birinchi hayya alal falahni aytib olib, keyin hayya alas salona aytmaymiz. Tushunarlimi? Buni namozga chaqirmayapmiz, u qaysi biri bo'lsa ham bo'laveradi deyilmaydi. Azon nima deb aytilsa namozda, o'shandan unga amal qilinib aytiladi. Keyingisi azon va iqomatni bir kishi aytishi. Ikkita ahli ulamo kelib qoldi. Biringiz azon ayting, biringiz takbir ayting demaysiz. Azonni sunnatida shunday quloqqa aytilayotgan azonni sunnatida albatta nima qilinadi? Bir quloqiga, o'sha o'ng quloqiga azon, chap quloqiga qomat aytiladigan bo'lsa, bir kishi tarafidan bo'ladi. Endi azon va iqomat aytuvchida quyidagi sifatlar topilishi sunnat sanaladi. Endi azon aytuvchi kishining o'zida bu qanday desa, birinchisi taqvodor bo'lsin. Betaqvoga aytkizmang. Tushunarlimi? O'sha men hali tahnik bobida ham tangmaydi ko'tarishda ham aytamiz. Shu yerda mana olib kelganlar oralarimizda bo'lsa, biz o'zimiz o'zimizni holimizni bilamiz. Allohga xorligimizni, muhtojligimizni, gunohkor ekanligimizni, bir xorligimizni bilganligimiz uchun ham, lekin ro'paramizga kelib turgan chaqaloqni olib kelib turgan insonni umidi ushalsin. Allohim biz begunoh emasmiz, gunohkormiz. Shu gunohkor bandalar bo'lsa ham biz sababli bo'lib qolaylik deya o'sha tahnik xurmoni berar ekanmiz, oldin qancha salovat olib kelaman. Salovat aytamanki, shu salovatni barakati so'lagimizga, shu xurmoni o'ziga o'tib, o'sha salovatni yutgan bo'lsin. Salovatni barakati bilan barakatlansin deya bir qancha nima qolamiz? O'zimizni o'sha taqvomiz zaifligi, iymonimiz zaifligini, gunohimiz ko'pligini bilganligimiz uchun ham o'shanga bu gunohimizni ta'siri bo'lib qolmasin, bu chaqaloqqa yangi tug'ilgan norasida bir go'dak bo'lsa, hali fitrati toza bo'lsa deya ko'p masalan men salovat aytamanki, salovatni barakatidan bu oziqlansin deyman. Salovatni barakatidan oziqlanib, o'shan bilan o'ssin deya aynan tilimizda aynan o'sha tanglay ko'tarishimizda shuni amalini ko'p qilamizki, umidimiz o'sha salovatdandir. Demak, azon aytuvchini taqvodor bo'lganligiga qarang. Betaqvoga azon ayttirmang. Masalan, siz xush ovoz ekansiz deb turib, bitta ovoz sohibi bo'lgan muazzinga, u muazzinning ahvoli unaqa bunaqa, xohlasa boshqa joylarga ham ketib qolaveradi, Alloh asrasin, ularga azon aytkizmang. Siz go'zal ovoz aytar ekansiz, go'zal tovush ekansiz, shu bolam shu Hazrat Bilolday aytsin, siz ozon aytib bering deya betaqvo muvazzinga ozon aytkizmang. Kerak emas. Birinchi sharti o'sha, demak, bolani qulog'iga ozon aytuvchi muvazzinni birinchi sharti nima bo'lishi kerak ekan? Taqvodor bo'lishi kerak ekan. Ikkinchisi sunnatni, xususan bola tug'ilishi bilan bog'liq fiqhiy ahkomlarni yaxshi bilish kerak. Tushunarlimi? Ya'ni u yaxshi bilish kerakki, birinchi chap quloqiga ozon aytib qo'ymasin-da, o'ng quloqiga ozon aytsin. Tushunarlimi? Nimaiki, hozir yuqorida sizga aytilgan ba'zi misollar kabi, bolani otasini qo'liga berib qo'yib, uzoqdan aytmasin. Bolani otasini qo'liga berib qo'yib, baqirib ozon aytmasin. Shunda baland bo'lsa yaxshi bo'ladi deya. Ko'plar shunaqa qiladi. Bu xato, buyuk xato. Keyingilari nima bo'ladi? Balog'atga yetgan bo'lishi. Siz qori ekansiz, siz hali fitratda turibsiz, siz hali norasidasiz, hali balog'at yetmagan begunohsiz. Qoraka, bir kichkina qorakachiga olib kelib, unga azon aytkizmang. Azonni kim aytadi? Balog'atga yetgan bir muazzin yoki yetgan kishi aytadi. Keyin tahoratli bo'lishligi. Qarang, bu shartlar
bo'lsa ham ozon bo'laveradi. Ammo yuqoridagi shartlar, 6 ta tepada yuqorida saralganlar agar bo'lmasa, unda ozoningiz quloqqa ozon bo'lmaydi. Mana u shartlar topilmasa, masalan, tahoratsiz aytib qo'ysangiz bo'laveradi. Lekin nima ekan bu afzali? Tahoratda aytishingiz kerak ekan. Keyingisi masalan, qiblaga yuzlangan bo'lishi. Qiblaga yuzlangan bo'lishingiz bu albatta bu ham bir mustahab amal ekan. Bolani quloqqa ozon aytayotgan paytingizda bu. Endi azon va iqomat aytganda boshqa begona so'zlarni gapirmasdik. Azon aytib turibsiz-da, telefon kelib qoldi. Alo deyapsiz. Ha, bo'ldi, olib kela ber, u molni tushirib qo'y. Mana o'sha summani berib yubor. Keyin yana davom ettirib, u bo'lmaydi. Azon aytayotgan paytingizda o'sha so'ngigacha biting, dunyoviy bir so'z yoki dunyoviy bir holatni unga aralashtirmang. Mana shundagina azoningiz o'sha chaqaloqning quloqiga azon bo'ladi.